Assalamu alaykum jigarlar. Asbasçılarına bugün asabız tavdamız. Nabul Şorça qishlog'ining boshida tav. Bugün shunday bir tavga chiqdik nasibsa sayrga. Namlarga nasibsa dinamiklarni o'rnatganmiz. 4 ta dinamik 4 tarafga qarab turib. Chunki 4 tarafimizda ham odam bor. Namlarning hammasi odam. Kalankan qo'yib turganmiz, hamma eshitsin deb. Bu yerlarda bor. Bu yoqlarda bor. Tavlarning ustlarida. Mana bu yoqda bor. Mashinalar ko'rinib turibdi. Mana bu yoqdagi ves qishloq chiqqan. Shularning hammasiga kalankarni o'rnatib taylaganmiz. Bahor baribir bahorda. Kimga tog'a chiqish nasib etsin, hammaga nasib qilsa. 4 tarafimiz odam bo'yib yotibdi. Shuning uchun dinamikni 4 tarafga qarab qo'yganmiz. Mana do'nglarda odam bor. Bu yoqqa tog'a chiqib ketdi. Odamning teng yarim tog'ning ustida jiri. Bu yoqda bari ko'rsata olmasam kerak. Yana marin tog'a chiqib ketyapti. Shu tog'ning ustida yoshlarning bari chiqib ketgancha. Talabalar,